qadrli youtube ishqozlari va chorva ishbozlari va buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislar aka ukalarimiz qadrdonlarimiz bugun hafta kuniga shanba ikki ming yigirma ikkinchi yilning xo'sh ikkinchi aprel kuni barchalaringizni ro'za ramazon bilan tabriklab qutlayman xo'sh demak bugungi video roligimiz buxoro viloyati romitan tumanidan bo'lyapti bu yerda sotiladigan uchta tayyor buqalarimiz bor mana mana man sizlarga to'lig'ini ko'rsataman bu xo'sh boqilgan anchagina boqilgan ya'ni дальше olib boqsa bo'ladigan tayyor buqalarimiz uchalasi ham xohlovchilar kelib e, masalan kelishib olishlaringiz mumkin xohlovchiga живой veska desa живой veska o'lchab beriladi xohlovchiga e, suyib bersa suyib o'lchab beriladi suyishga ham живой veska ham oyoqqa hammi oyoqqa ham oyoqqa ham beriladi har xil variantga kim xohlasa mana shunday variantlarga o'lchab o'lchab berishga o'lchab berish xohlovchi e, suyi bo'lsin xohlovchi qanday hisob kitob qilinsa xo'sh живой vesigacha aytib o'taman baribir buqalarimiz hammasi o'lchangan bular живой ves o'lchangan hozirda o'lchangan bir kun oldin ovqat yemagan holatiga buni o'lchandi man o'zim ustiga edim faqat telefonim oldimga bo'lmagani uchun man aniq ko'rsatib berolmadim bu narsani jivoy ves o'lchandi birinchisi живой ves nechi kl chiqdi uch yuz o'ttiz kilo Jivoy vesiga demak 330 kg. o'ttiz kilo bular 1.5 yarim yosh atrofidagi buqalar to'g'rimi uch kg jivoy kilo vesi jivo ikkinchisi anchagina e, yirikrog'i ham zo'r u usti ham chorson bo'lib orqalari chorson olib bo'lsa bo'ladigan bu uch 370 kg bunisini jivoy vesi 370 kg. bunisi 350 kg. 350 kg. demak uchalasi ham o'lchangan xohlovchi oyoqqa hisob kitob qilsin xohlovchi xo'sh suyi bo'lsin qanday holatga demak kelisangizar akamizni o'zi bilan demak kelishib olishlaringiz mumkin buqalarimizni aytib o'taman yana дальше olib boqsa bo'ladi bu buqalarimiz demak buni ham buni ham buni ham uchalasini ham дальше olib boqsa bular ayni semiradigan davri kelgan hozirda endi pul zarurligi uchun bu narsa sotilap mana yemishi yemishlarigacha ko'rsatib o'tamanman samon drabilkadan o'tkazilgan samon drabilkadan o'tkazilganmi bu kepak bilan aralashtirilgan mana дропилkadan un bilan kepak aralashtirma aralashmasi mana bu aralashmasi xo'sh hmm. hammasi tayyor уже anchagina yemlangan buqalarimiz дальше olib yemlasa bo'ladi buqalarimizni man oldi qismidan ko'rsataman ko'kraklari anchagina yo'g'on xo'sh mana xo'sh e'tibor qilasizlar anchagina eti badanlari to'lishib kelgan buqalarimiz uchalasi ham kimdir olib boqmoqchi bo'lsa demak ayoqqa olsa ham bo'ladi алlshe olib boqishga tayyor boqilgan уже yana дальше boqsa bo'ladigan buqalarimiz живой vesi o'lchangan anchagina qulayroq bu chunki живой vesi o'lchanganiga buni o'sha hisob bilan olsangizlar ham masalan zarar qilmaysizlar qaysidir buqalarimiz masalan e, greenford angus masalan o'ttiz sakkiz qirq sotilayotgan bo'lsa buni endi jivoy vesi qancha aytamiz o'ttiz ikki ming so'm demak жиvoy vesi o'ttiz ikki ming so'mdan o'lchab beriladi живой vesi o'ttiz ikki ming so'mdan o'lchab beriladi agar xohlovchi oyoqqa olaman desa oyoqqa oladiganlarga qancha qancha narxlaribu o'n million olti yuz qorasi birinchi turgani demak o'n million olti yuz ming so'm ikkinchi turgani o'n ikki million keyingisi o'n million bunisi o'n million o'n million olib sotar yo masalan olib kelib to'rt kun saqlab sotadigan emas akamiz o'zi olib kelib uyiga saqlab boqib bu narsani dehqon akalarimizdan bozor chiqarsa gap to'g'risi bozor chiqarib o'tirmadik manga telefon qilinglarki uydan chiqaraylik bu narsani deb man uydan kelib chiqaryapman olib sotar emas dehqon akalarimiz ham mana polni to'lig'icha ko'rsataman man sizlarga buqalarimizni tayyorlay dalshe olib boqsa bo'ladi uqalarimiz mana uchinchisi mana oddiygina shunday ipga olib qo'yilgan mana yemishlarigacha man ko'rsatib beryapman bularni yemishlarigacha ko'rsatib beryapman demak akamizni telefon nomeri ekran yuziga bo'ladi kimga ma'qul bo'lsa demak telefon qilaverasizlar narxlar albatta kelishtirib beriladi agar suyib oluvchilar bo'lsa qassob akalarimiz bo'lsa demak ellik sakkiz ming so'mdanmi ellik sakkizdan edimi ellik sakkiz min so'mdan suyib ham beramiz xohlovchiga demak ellik sakkiz ming so'mdan suyib ham beriladi buqalarimiz qaysi variant kimga to'g'ri kelsa demak telefon qilasizlar xo'sh bu bastini aytib o'taman endi buqalarimizni bo'yi xo'sh bunisi bir yigirma olti keyingisi bir yigirma yetti mana shu bir santimetr bil santimetr orasiga farqi bor orqa ko'rishlar ko'rishlaringiz ham mumkin mana orqalari anchagina yetilib tulishib kelgan buqalarimizdana mana orqa qismi tulishib kelgan уже buqalarimiz mana buniki ubduram zo'roq mana eng живой og'irroq ham mana shunisi xo'sh orqalari ham anchagina kengroq chor chorson buni qiziquvchisi bo'lsa olib дальше boqsa bo'ladi buqalarimiz mana uchinchisi mana uchinchisi eng klosi yengili mana shunisi chiqdi lekin bu ham anchagina mana orqa qismiga e'tibor qilasizlar orqa qismi уже orqasi nima bo'lib kelgan у mana mana shunday chiziq bilan qarab chiqsangiz bo'ladi buqalarimizga demak bubaslarni aytib o'tdim narxlari qanday kelishishlaringizni hammasini aytib o'tdim demak telefon nomer opisaniya ekran yuziga bo'ladi telefon qilaverasizlar narxlari kelishtirib beriladi adresimiz buxoro viloyati romitan tuman qayerda edi bu yerni obod ko'chasiga yangi obod ko'chasiga dehqon akalardan oladiganlar bo'lsa qiziquvchilar bo'lsa telefon qilaverasizlar